Navbatdagi ma'lumotimiz muhim va qiziqarli. Toshkent xalqaro aeroporti orqali respublikamiz hududiga noqonuniy tarzda kirib kelgan karantin osti mahsulotlari o'simliklar karantini davlat inspeksiyasi chegara maskani inspektorlari tomonidan to'xtatib qolindi. Amaldagi qonunchilikka asosan tegishli tartib asosida yoqish yo'li bilan yo'q qilindi. O'zbekiston Respublikasining o'simliklar karantini to'g'risidagi qonuniga asosan har qanday import qilingan karantin osti mahsulotlarida karantin ruxsatnomasi hamda xorijiy davlatning fitosanitariya sertifikati bo'lishi lozim. Xususan Toshkent xalqaro aeroporti orqali ana shunday hujjatlarsiz noqonuniy ravishda Rossiya Federatsiyasidan umumiy hisobda 37 tup olma, malina, qulupnay, lavr va gul ko'chatlari, Qozog'iston davlatidan 6 tup malina ko'chatlari, Belarus davlatidan 22 kg murch, Ukraina davlatidan 4 tup atirgul ko'chati, Xitoy davlatidan har xil turdagi 8 kg ziravorlar o'simliklar karantini chegara maskani inspektorlar tomonidan to'xtatib qolindi. Mana bu o'simligimizda ahamiyat bersangiz, ya'ni gribok deyiladi. O'zbekchasi zamburug'lashgan, mana oqargan holatda, bu o'zi kasallangan hisoblanadi. Shu sababli mana bu yuk egasidan olib qo'yilgan va hujjatlar rasmiylashtirilib, mana hozir yoqish yo'li bilan yo'qilish jarayoni uchun olib kelindi. Amaldagi qonunchilikka asosan to'xtatib qolingan karantin osti mahsulotlari O'zdav karantin inspeksiyasi inspektorlari hamda tegishli tashkilotlarning mas'ul xodimlari ishtirokida yoqish yo'li bilan yo'q qilindi. Qayd etish o'rinliki, xorijiy mamlakatlardan O'zbekiston Respublikasida yashovchi fuqarolarga yuqori darajadagi fitosanitar xavfga ega bo'lgan karantin ostidagi mahsulotni pochta jo'natmalarida yuborish taqiqlanadi. Bunday yuklar uchun dalolatnoma tuzilishi hamda mahsulot darhol yo'q qilinishi yoki eksportyor davlatga qaytarib yuborilishi ko'zda tutilgan. Yuqori fitosanitar xavfga ega bo'lgan karantin osti mahsulotlariga esa ekish materiallari, xususan ko'chat, urug', piyoz boshlari, tugunaklar kiradi.